Вообще молодец, yangi yil. 18:00 dan 20:00 gacha bizaga vaqtingizni ajratasiz. Nova guruhi. Bularmi? Bular kim? Bular biza. Bular kim? Faxriyor man, Anvar aka. Ne, qoyil, qoyil. Tabriklayman. Bo'ldi, xudo xohlasa. Omadinglarni bersin. Mana Amarantda ko'chani boshi. Azizaxonim To'xtashinova. Voy, asl. Azizaxonim Buni Abdullayeva. ochish kerakmi? Faqat mandan xunukroq bo'lib boringlar, iltimos. Siz o'z tabiiy chiroylisiz. Voy, asal, qanaqa chiroyli. Voy, 17-da maza qilar ekanmiz, a? Normal. Uchta chiroyli bola. To'g'ri, bitta Uchta chiroyli bola. bitta sal xunukroq davomli. Omadinglarni O'rtoqlar, bersin, hamma davomiy chiroylilar bo'lsin. shu yerda bo'ladi. O'rtoqlar, shundoq yuragimga lokatsiya, man opalarim qayerda ekan, shundoq chiqib keldi. Voy, asal. Mana Shundoq kelaveribmiz. Shunday bilmabsiz ichkaridaliginglarni. Yaxshi, endi bizlarga mehmon qilasan. Ha, обязательно.